kelsa gar Navruz olam Gashtin insondan surang Dilravo Hijron achki Abru naysondan surang Tonglarning maftuni Olmaq imiş aşiq işi Ül güzel aksın seherler Mai tabandan sorak Abla Shudakar hayratga sizlarga katta rahmat. Kelayotgan Navruz bayrami bilan jamiki musulmonlarni tabriklayman. Bekobod shahrida alangali savol. Erkam sanam bag'rin solmas bir olov Lolaning ko'ksida pinhon dom hijrondan so'rar Chetaka Nargiza palaga hammasiga katta rahmat bizga shunchalik yaxshi kunlarni sovg'a qilganlari uchun Shu yaxshi o'tdi bayram rahmat hammangizga Sagar Navruz olam Keling do'stlar Gashtin insondan so'rang Dilrabo Hijron akchi Abru naysondan so'rang Mana shu kechani uyushtirgan Nargizaga hamda Shotbekka uzoq umr tilayman Navruz bayramini ham mana shunday xushchaqchaq, mana shunday chiroyli o'tkazishimizni so'rab qolaman. Bu yerga yetkazgan avvalo onajonimiz Shoira opaga kattadan katta rahmat aytaman. Bu qo'shiqqa qadriga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Ko'zlarim shahloga shayda Shu Navruz bilan tabriklayman. Juda ham yaxshi o'tdi. Qatgan odamlarga katta rahmat. Muborak bo'lsa, bo'lmasa, bugun Podmoskvadan kelgan mehmonlarga rahmat katakon. Keyingi yilda shunday muborakchilik uyushtiriladi. Sizlarga rahmat, hozirgi muborakchilik. Xush kelibsiz. Rahmat sizga. Nafratim qul behayoga tig'im jigondan so'rang kelsa gar Navruz olam ushbu kechani
sababchilarga katta rahmat, qatnashganlarga, uyushtirganlarga katta rahmat. Bayramingizni muborak. Mahbatim unutdi hayoga tiyim uzganamda surang yor bo'yiga xumor bo'lganda yahyoga har dani yuzlaring aksini gul bu yurayhonda surang. Avvalo assalomu alaykum. Biz oyog'idan kelgan mehmonlar hammalaringni Navruz bayrami bilan tabriklayman. 2017 yil hammada omad baxt keltirsin. Bilam yana keyin boshqacha yana kelaylik. Bu Navruzni uyushtirgan xuddi shunday katta rahmat. Hammamiz sevib. Sulton nomidan hammani Navruz bilan tabriklayman. Assalomu alaykum. Navruz bayrami qatnashchilari. Hammalaringni Navruz bayrami bilan tabriklayman. Hammaga omad baxt keltirsin. Nafratim qulbi hayoga tig'imiz yo'q.